aytadi, siyosatga to'liq kirib keladigan bo'lsangiz, siyosatda uchraydigan xatolarga, siyosiy xatolarga siz ham ko'z yumasizmi? To'g'risi menga u ishlar qismat bo'lsa, men bu siyosiy xatolarga yo'l qo'yishga haqli bo'lmayman. Men shunaqa siyosat qilmoqchiman, biz bu dunyoda ham chiroyli yashaylik, keyingi dunyoda ham. Zotan siz aytgan joylarda nimanidir hisobiga men ko'z yumsam, buni javobini ertaga beraman. Chunki hech kim javob berolmaydi ertaga o'lmasligiga. Undan keyin uncha kech bo'ladi buni to'g'rilash. Sira emas, hattoki Mirziyoyevni o'zi ham o'sha 25 yil davlat tizimini qo'pol qilib aytgan, kerak bo'lsa axlat tizim degan qo'pol qilib o'zini og'zidan chiqqan gap. Sizda qanaqa fikr bor, masalan Karimov o'sha yuritgan siyosati bo'yicha unda qanday xatolarni aytib o'sha xatoni qilmaslikni ayta olasiz? Mana masalan biz endi o'zbek konsert bilan ishlashganmiz, o'sha paytlar o'zbek navo bo'lardi. O'zbek navo tarafida san'atkorligi juda ham ko'p hurmatsizliklar bo'ladi. Bitta ish boshqarganlar litsenziya olish bilan tahdid qilib san'atkorligi. Men o'zimga masalan o'sha davrda litsenziyamni olib, masalan bo'lmasa xat yozganman Azamat aka degan odam, Azamat Haydarov degan odam litsenziya qilardi. Azamat aka, meni boshqa qiladigan ishim yo'q. Zotan har kun to'yim bor. Buni ham kelyaptida meni litsenziyamni ayni kuz to'y sezoni payti olyapti. Ertasiga to'yim bor. Ammo to'yga agar litsenziyasiz borsam javobgarlikka tortilishim bilaman. Lekin men qaysidir insonni bir 20 yil oldin farzandi bo'lganda bir kun kelib to'y qilaman degan odamni endi men javobgarlikka tortilaman deb qanaqa qilib to'yga bormayman? Men to'yga borganman litsenziyasiz. Xuddi shuni bilgan holda ular ham odam jo'natib rasmga olib meni litsenziyasiz to'yga borganlikda ayblab anaqaga berib yuborgan. Nalogiy departamentga. Sabab nima bo'lgan? Sabab nima bo'lganki, o'sha yerdagi bir xodim men Alloh haqida hech qachon yolg'on gapirmayman. Hozir ham yolg'on gapirmayman. O'sha yerdagi bir xodim meni litsenziyam birinchi oliy litsenziyam, uni pastroqqa tushir, meni pulim yetmayapti deganini uni pul so'ragan. Uni juda yaxshi biladi kimligini o'zi. Uni zotan Azamat aka oldiga kirganda mashoda mashnaqa mashnaqa qilib mendan pul so'ragan. O'shaning uchun mashnaqa bo'lgan deb aytganimdan keyin meni litsenziyamni qaytarib berishgan. Ya'ni u davrda demokratiya bo'lmaganligini birinchidan sezish mumkin. Sezish mumkin. Seziladi. Ikkinchidan, masalan, meni san'atkor sifatidagi qonuniy haq huquqim himoya qilinmaganligini isbot etdi bu holatlar. Lekin shu o'zi ham isbotlik, balki boshqa sohalarda ham bunaqa haqsizliklar bo'lganligini isbotlaydi. Endi buni to'g'ri yetmaslik ikkiyuzlamachilik. Buni to'g'ri yetmasdan men to'g'ri ish qilmoqchiman, men prezident bo'lsam Alloh uchun xalqqa xizmat qilmoqchiman deb bo'lmaydi. Nimaga san deydi unaqa o'ynab ashlaytasan, nimaga yotib ashlaytasan? Men zotan yotib ashlaytmayman. Muhammad Yusufi men ahloma she'rida agar sen yer bo'lsang men undan hokisor degan joyini shu paytda xayolimga keldi. Men artistman bu paytda. Shunaqa tasvirlab berish xayolimga keldiki, men xalqlarni saroyda o'zimni tashladim. Hali agar sen yer bo'lsang men undan hokisor deganda o'tizga qaray. Lekin bu yana bir narsani isbotlaydiki, o'sha davrdagi ta'lim tizimiga, ilm fanga e'tiborsizlik odamlarni faqat yotganini ko'rib buni tashlaydi deyishiga olib kelgan. Zotan bu ilmsizlik ertaga 10, 20, 30, 40, 50 biz o'lib ketamiz. Lekin farzandlarimizni haqqini yeb ularga bir qanaqadir kerak emas holatlarni tashlab ketamiz. Tushunasizmi? O'zimizni fikrlarimizni rivojlantirmasdan, taraqqiyot sari yo'llanmasdan, qadam qo'ymasdan, jasorat qilmasdan men ochiq aytaman, mana shu xalqqa turib, o'zingizlarni masalan hurmat qilmasdan, o'zingizlarni tarbiyalamasdan, o'zingizlarni ilm olmasdan o'zingizlarni avlodingizlarni haqini yeb ketasizlar. Ertaga biz o'lib ketamiz, balki men ertaga o'lib ketarman, yo 10 yildan keyin o'larman. Bir kun ham o'laman. Bu dunyo hech kimga bo'ylan berilmagan. Lekin men shuni tushunib turib insonlikka etmasligim bu haqqi xiyonat bo'ladi. Prezident bo'lishdan bir azob kasb yo'lligini ham juda yaxshi bilaman. To'ppa to'g'ri. Tushunasizmi? Chunki bizlar xalq shunaqa darajadaki hozir. Agar bularga mehr-oqibat qo'ymasang, ertaga sandan xuddi savoldan qarzdor bo'lib qolasan. O'shaning uchun buni bir epaqaga olib kelish kerak. Markazni topish kerak, yechimni topish kerak, kelishish kerak.
sekin-sekin birgalikda og'zi bir bo'lgan holda taraqqiyotga qadam qo'yish kerak. Keling, hozirgi holatga nazar tashlasak. Hozir O'zbekistonda siyosatida qanday xatolar bo'lyapti deb o'ylaysiz, hisoblaysiz? Mana kirib kelyapsiz, o'z o'rganyapsiz, bilyapsiz. Bu haqda qarab ochiq fikr bildirasiz. Endi bilasiz, davlatimiz bekami ko'stiyolmaymiz hozir. Hozirgi davlatdagi endi men siyosatni u darajada tushunmasam ham, xalq qatori endi insonlar shunaqa, lekin men o'zimni tushunaman siyosatni hisoblayman. To'g'risi, kim nima desa to'g'risini ko'rsa-ko'rsin, men tushunaman. Hozirgi bizani holatimiz uchun mana tushuncham yetadi deb hisoblayman. To'g'risi. Hali bir xil yetadi. Ashulachi davom prezident bo'lar ekanmi? Zelenskiy bo'ldi. Endi san'atkor. Yo'q, bitta narsa aytamanda, xuddi ashulachini yaxshi biladi. Bu fikrni bildirayotgan odam. Sen ashulachilikni yaxshi bilasan, yo san'atni o'zi yaxshi bilasan, oson yengilligini prezidentlik bilan solishtirmasdan. Mani tushunchang bo'yicha, inson to'g'ri bo'lsa bu dunyoda hamma narsa oson. Alloh hayot bizga juda oson yaratgan. Lekin faqat biz to'g'ri bo'lishimiz kerak. O'shaning uchun harakat qilamiz, o'zi havosiga qul bo'lib. Juda to'g'ri narsa. Ya'ni insonlar o'zining vaqtini masalan, ko'ngil olish uchun yoki uy qurish uchun pulga qiladi, to'g'ri, pul vaqt. Lekin o'sha pulni topish uchun vaqtini zanjirband qilib, hali o'zini mustaqilligini yo'qotib yetishganini o'ylamaydi. Tushunasizmi? Bu juda katta yo'qotish. Siyosatdagi meni qoniqtirmaydigan holat nima? Mana masalan, qonunda qonunni men yozmaganman. Qonunda har bir o'zbekistonlik fuqaro prezidentlikka o'zini nomzodini qo'yishga haqli deb qo'yibdi. To'g'ri. To'g'ri, ba'zi bir qoidalari bor. Endi uni chuqur gaplashib o'tirmaymiz. Ya'ni haqli emas. Bunday olib qaraganda, men haqliman, siz ham haqlisiz. 35 mingga yaqin aholi bo'lsa, har bittasi o'zini nomzodini qo'yishga haqli. 35 yoshda qarangki, orzu qilish hozir muammo bo'lib turibdi. Qonunni hurmat qilmasdan mendan nima qonun talab qilmoqchisan? Yo'q, sen o'sha qonunni hurmat qilmasdan, yo shu qonunni ta'minlamasdan qanaqa taraqqiyotga ketmoqchisan? Yo sen garantiya berasanmi, sani farzanding sani o'rningda o'tirib kimnidir so'roq qilishiga? Yo'q, bunaqa narsa. Bizani qilgan har bitta ishimizga farzandlarimiz javob beradi. Ya'ni ekkanni o'ramiz. Mayli, mani yomon ko'rsin, kim yaxshi ko'rsin, muammoni oldi to'g'ri bo'lsam bo'ldi. Menga uni aloqasi yo'q. Balki kimdir menga tishini qayrab qo'yar, kimdir qattadir hisob kitob qilmoqchi bo'lar. U uning hisobiga. Alloh aytgan, haq bo'lsang, hech kimdan qo'rqma. Men haqman, hech kimdan qo'rqmayman. Mani niyatim zo'r bo'lish. Men shunaqa masalan san'atkor bo'lganda bo'lishi bo'lsin, olimga aytganman. Olim eng zo'ri bo'laman bilan. Men yomon ko'raman ikkinchi o'rinni olishni. Yomon ko'raman, o'shanga harakat qilaman zo'r bo'lishga, hech bo'lmasa ikkinchi o'rinni olaman. Bu juda katta ko'rsatkich, ikkinchi o'rin. Masalan, O'rta Osiyoda yashash tarzining ikkinchi o'rin bo'lishi juda katta narsa. To'ppa-to'g'ri. Hechbeka hozir O'rta Osiyoda qaysi davlat nechinchi o'rindaligini ham hech kim bilmaydi. Farqi yo'q, Qozog'iston bo'lsin, O'zbekiston bo'lsin yo Qirg'iziston bo'lsin, qaysi o'rindaligini chunki. Men masalan hozir 21 asr uchun masalan yashash xalqimizni ba'zi bir qismini yashash tarzini qoniqarli hisoblamayman ochig'i. Mana masalan Singapur premyer ministri 52 yil mustaqil bo'lgan ular o'shanda partiya tuzib taraqqiyot sari qadam tashlashgan. To'g'ri yo'l tutgandirki shu darajaga yetdi. Hozirgi kunda Singapur masalan oddiy pasporti eng qimmat pasport bo'ladi. Lekin bizga ham yaratgan aql bergan, ya'ni pasportimiz eng qimmat pasport bo'lishi kerak. To'g'rimi? Lekin buni biz xohlash, birinchidan buni xohlashimiz kerak. Va yo'l ochib mehnat qilishimiz kerak. To'g'ri, ko'p narsa xohlaydi insonni, yotib yashab bo'lmaydi, bu narsa narsalarga erishish uchun inson kerak bo'lsa o'zini hayotini tikib olish kerak bo'ladi. Uni mukofotini yaratgan beraveradi. Birovga dushman emasman, yo'llarni o'tmishim poraxo'r emas. yoki mana haqini yemagan, yo qayerdadir hokim bo'lib, yo qaysidir maktabda direktor bo'lib bir kasodga uchratmaganman. Mana biz deputatlarni saylaymiz-a, xalqimizni vakili qilib saylaymiz. Lekin ularga boshliq etib hokim tayinlab qo'yadi.
deputatlarni kengashi raisi sifatida hokimlar hozir rais. Tushunyapsizmi? Biz tanlab qo'ygan xalqni vakili deputatlarga hokim raislik qiladi. Ularni qarorini hokim qabul qiladi. Deputatlar ichidan kimnidir rais qilib tayinlab, o'zlari misol uchun hukumatdan bu narsani talab qila olmaydi. Tushunyapsizmi? Mana shuni men ochiqchasiga bu jiddiy siyosiy xato deb bilaman. Mana mana shunday yana xatolardan qanaqasini masalan hayotingizda ko'ryapsiz yoki tushunyapsiz, bilyapsiz? Balki bizda qonunan mana tushuncham bo'yicha masalan qonunan shunaqadir. Masalan hokim bo'lsin yoki bir rektor bo'lsin yoki bir maktabga direktor bo'lsin, mayli maktab xo'shmiz, institutga rektor bo'lsin yoki bir madaniyat vaziri bo'lsin yoki bo'lmasa boshqa bir masalan kuch ishlatar tizimlarining vazirlari bo'lsin. Menimcha bu narsalar hammasi mana anaqa bu. Mana bitta shaxsni belgilashni men noto'g'ri hisoblayman. Masalan, Qashqadaryoga kimdir hokim bo'lish kerak bo'lsa, menimcha Qashqadaryoliklar uni tanlash kerak deb hisoblayman. To'ppa-to'g'ri. Tushunasizmi? Chunki ularga o'sha masalan, Oliy Majlisda 5 ta partiya bo'ladigan bo'lsa, 5 ta partiya o'zini nomzodlarini ko'rsatsa, uni o'zini programmasi bilan qaysi biri o'sha xalqqa qoyil qoldira olsa, o'sha yutib chiqsa, o'sha haqli deb hisoblayman. Men o'zim balki bu noto'g'ridir siyosiy. Men bilmayman, meni fikrim. Chunki Toshkentlik bo'ladimi, Samarqandlik bo'ladimi, Xorazmlik bo'ladimi, uni boshqaruvchisini xalqi tanlashini men to'g'ri hisoblayman. Demak, hokimlarni ham o'sha bu demokratiya ya'ni. Chunki ular haqli, chunki ularga hokim xizmat qilishi kerak. Hokim xizmat qilganini hisobiga xalq uni boqadi. Ya'ni hukumat xalqqa xizmat qilgani uchun xalq, ya'ni yurt hukumatni boqadi. Lekin ba'zi qo'rqmasdan gapirishadiki, xalqni boqish kerak. Hukumat to'g'risi sal noto'g'ri hisoblayman. Chunki hukumat xalqni boqmaydi. Xalq kerak bo'lsa o'zini, yurtini, hukumatini, hokimini, prezidentini xalq boqadi. Boqadi. Ha, endi o'zi shunaqa, tartibi shunaqa. Tushunasizmi? Mana masalan, men agar davlat raisi bo'lsam, mana davrimda shunaqa siyosat davom etadi. Bizda ozgina ilm fan sal to'xtab qolgani uchun dunyo qarash juda tor. Mana bu masxara boz deb unaq qilib kulishdan bir eshitib ko'rib, solishtiringlar hayotingizlar bilan. Solishtiringlar. Ba'zi vaqtlarda bekorgan o'tib ketadi. Baxtli hayotda, to'la-to'kis hayotda talab qiluvchi fuqaro ham shunga mos xizmat qilish kerak. Men yalon qilmasman to'g'risi. Hech kimnikini yalamaganman, yalamayman ham. Servis degan narsa bizda ishim yo'q. Oddiy restoranga kirsangiz, ofitsiant xizmat qilishni bilmaydi to'g'risi. Bunaqa xizmat qilinmaydi. Shu yerdan boshlayman, yo'q taraqqiyot. Bu narsalarni o'zi sezmasdan, bu narsalarni bilmasdan o'zi bunaqa xizmat xalqqa xizmat qilish maqomiga talabgor bo'lish o'zi bir xiyonat. Men shu narsalarni sezaman, shu narsalarni qilishni xohlaganim uchun menga ham agar shu narsa qismat bo'lsa, prezident bo'lsam, xalqqa Alloh uchun xizmat qilaman. Men diktor emasman, chiroyli qilib hali baland parvoz gapirib